Hayit bayram. Ulug' ayyom hayit bayram muborak. Davom etsin, yashnayversin tabora. Erta tongda uyg'onib, o'tganlarni yod etdim. Qur'on tilovat qilib ruhlarini shod etdim. Jigar bag'ri yig'ilishib, kattagina joy qildik. Diydorlashib hammamiz ser go'shgini osh qildik. Guring-guring qilishib, eslab shirin xotira, gaplarimiz qizib ketdi, kuchayardi tabora. Jichchagina dam olib, qarindoshlar yo'qladik. Sovg'a salom olib insoniylik oqladik. Yordamga muhtojlarga cho'zsang yordam qo'lingni, doim qo'li duoda ravon qilsin deb yo'lingni. Alloh aytar bandaga, ko'ray desang jamolim, bemor odamni yo'qla, taqdim etay kamolim. Nazar solib tepada senga beray omadni, ko'nglingga solib qo'yay xotirjamlik halovatni. Ro'zg'orni tashvishlarni surib qo'yib chekkaga, kechgacha diydorlashlik mehnat esa ertaga. Yaxshiyamki ayyomlar bor yig'ilishib turamiz. Mehnatni ko'pligidan diydorni chekkaga suramiz. Zamon oxirmi yo befarq zarilmasga o'xshaydi. Mehnat esa birinchi, telefonga ham shoshmaydi. Alloh beribdi umr, o'zing uchun yashagin. Mehnat aslo tugamas, ulgurasan shoshmagin. Har zamonda eslab tur, mehnat qolar hammadan. Ota-ona, qo'ni-qo'shni, yana xola ammadan.